assalomu alaykum lima Rasitus Kanal kanali a'zolari barchangizga juma ayomu sadullayom avvalambor qutlug' bo'lsin bugungi mavzumiz obunachilarimiz talabiga ko'ra gamus kasalligi haqida bo'ladi gamus kasalligi aslida nima u tushuntirib o'taman mana ko'ryapsizki mana bu yerda mana yashil bo'lish bu mana yashil bl mana shunga o'xshagan bu aslia gamo emas u shunga o'xshagan yam yashil bo'lib stvolni mana shu qismi besh santimetr o'n santimetrgacha ko'karadi akalar va tarash tarash bo'lib yoriladi va shu yerdan limon mana bu qismidan uje stvol qurishni boshlaydi ildiz ishlaydi lekin mana bu stvol qurishni boshlaydi hmm. stvol qurigandan keyin akalar limon quridi degani gamus kasalligi judayam ko'p noqulay kasalliklarni keltirib chiqaradi va limonni nobut bo'lishiga olib keladi gamus kasalligi qayerdan kelib chiqadi man sizlarga to'liq tushuntirib o'taman gamus kasalligi limonni haddan tashqari ko'p sug'orishdan kelib chiqaradi yoki juda e, judayam chanqatishdan kelib chiqadi alar e, va e, limonni e, hosilini yorilishga olib keladi mana shu limonni o'rta qismidan mana shu qismidan tarsi yoriladi e, tarsi yorilishiga sabab chanqatib sug'orishdan kelib chiqadi limonni chanqatib sug'ormaslik kerak limonni chanqatgandan keyin yana bitta muammo bo'ladi bargin to'kaveradi aka bargin to'kaveradi bargini to'kib yuborgandi bilingki yoki nafas ololmayapti yoki chanqab hmm, suv ichgandan kelib chiqadi e, gamus kasalligi juda yam iplos narsa osonlikka ketmaydi e, judayam ko'p limonga nojo'ya harakatlar olib keladi barchada ozе savol tug'ildi gapni cho'zmasdan maqsadga o'tib qanday qilib yo'qotish yo'lini ayting degan fikrlar bor maqsadga o'tamiz уже qanday qilib yo'qotsak bo'ladi birinchi o'rinda tagiga 30 gramm mis kuporasini mana bu biogomesga aralashtirib ko'mamiz va 30 gramm oltin gugurt ko'mamiz bu ildiz tizimidagi e, gamus kasalligini quvish uchun bo'ladi keyingi ishimiz e, mana bu qismi ya'ni 10 sm 10 sm stvolni obработка qilish bo'ladi keyingi masala, Gupkanı olamız. Gupkanı olamız. masala mana shu qismiga gubkani olamiz gubkani olamiz va o'n litr suvga o'ttiz gramm solib gubkada botirib mana shu qismigacha masalan shu yerdan boshlanib mana shu qismigacha mana o'n santimetrga har besh soatda bir surtib surib chiqamiz akalar Uh, agar bu yoqdan oshib ketgan bo'lsa yuqoriga ko'p ham yuqoriga chiqib ketgan bo'lsa uh, videoni boshida uh, sizlar uchun o'sha gamus kasalligi qanday rivojlanishi haqida rasm qoldiraman video boshida uh, rasmi qoldiraman yo qisqagina video qoldiraman gamus kasalligi haqida har uh, besh soatda yoki bir kunda vaqtlariz bo'lmasa bir kunda gubka bilan оbrabotка qilinadi bu narsa bir hafta yoki ikki haftani e, tashkil qilishi mumkin sababi qachonki e, u yo'qolmaguncha limonga xotirjamlik bo'lmaydi akalar e, birinchi usuli shu ikkinchi usuli o'zbekistonda e, topilishi qiyin e, bulter degan preparat bu o'shani tagiga quyadigan bo'lsak ikki uch kunda yo'qotib tashlaydi o'zbekistonda topilish qiyin e, ko'pchilik yo'q deyapti e, ikkinchi masala hozirda aytib o'tib ketaman qishda e, uchraydigan nametoda kasalligi nametoda kasalligi qanaqa bo'ladi degan ildizda no'xatga o'xshagan no'xatga o'xshagan shishkalar paydo bo'ladi I... ana shu nametoda bo'ladi nametoda kasalligi ildiz qurishiga çi... olib keladi e... hozirgi video qilishimdan maqsad e... birinchi o'rinda limon ildizi ildizi ildiz... keyin stvoli keyin novdalariga harakat qilamiz hozir biz ildizi bilan qish kelgani sababli ildizi blan... bilan ildiz ujju... e... muomala qilamiz e... ambio degan preparatimiz bor ambio degan preparatimizdan o'n litrga ikki yuz ellik solib solib chiqamiz va, bunarsa, haftane, va yorunda, yana, e, maksumye, Kingye, e, bu narsa bir haftani tashkil qilishi mumkin va shu yerinda yana qish kelayotgani uchun qishki mavsumga tayyorgarlik haqida keyingi video chiqaraman bu hozircha eslatma bo'lib tursin limonga antifrost degan preparat bu antifroz preparatini 10 litrga 100 gramm gram, solib gram. 100 gramm ikki yuz grammdan ikki yuz ellik grammga yoshiga qarab uch yasharli limonga 100 gramm uch yoshardan kattasiga 250 yuz solib limonni ham bargidan ham solib chiqasizlar akalar limonni minus da misol uchun minus beshda limonni minus gacha 3 gradus e, tushirib saqlash mumkin yoki minus ikki bo'lganda pilyus ikki saqlash imkoniyatiga e, ega bo'ladi akalar yo plyus bir saqlash imkoniyatiga e, ega bo'ladi 5 gradus to'rt gradusgacha sovuqlikdan hmm, saqlaydi e, e'tiborlar uchun rahmat videomizda e, xato kamchiliklar bo'lsa e, oldindan uzr so'raymiz videomiz yoqqan bo'lsa подписаться bo'lib kanalimiz rivojlantirganlaringizdan bilamiz siz uchun video chiqarishga harakat qilamiz biz oldinga qarab yuraymiz kanalimiz olg'a ishlar davomat. yana bir bor juma ayyomi ishlarimiz rivoj olib kelsin salomat bo'linglar